sakson birinchi test yechimini ko'ramiz elementning nol butun yigirma mol demak element OH4'da ohash to'rtta tepada minusi bor ionida olti butun nol ikki monusta yigirma to'rtta proton bor bu qaysi element deb savol beribdi demak ushbu ion berilgan mana shu ion mana shu ionning 0.25 molida protonlar soni keltirilgan birinchi navbatda mana shu sonni Avogadro soniga bo'lib olsak masala ishlashimiz oson bo'ladi avogadro soni olti butun nol ikki un usti yigirma uch shuning uchun buni ham o'n usti yigirma uch ko'rinishiga keltirib olish kerak olti butun nol ikki o'n usti yigirma to'rt berilgan darajani yigirma uch qilish uchun vergulni bitta o'ngga suramiz oltmish butun ikki o'n usti yigirma uch bo'ladi shuni avogadro soniga bo'lishimiz kerak demak oltmish butun ikki o'n usti yigirma uchni bo'lishimiz kerak olti butun nol ikki o'n usti yigirma uchga o'n chiqadi demak o'nta protoni bor proporsiya tuzamiz nol butun yigirma besh molida besh yigirma besh molida protonlar soni o'nta ekan o'nta proton bir molida qancha proton bor deb proporsiya tuzadigan bo'lsak bu qirq chiqadi demak qirqta proton mavjud endi mana shu ionni yozib de olamiz demak element oqashlar to'rtta a bu minus zaryad hech qanday ahamiyatga ega emas chunki bu elektron olganligini bildiradi bizda esa proton haqida gap ketyapti zaryadlar esa protonning oldi berdisiga taalluqli emas endi mana shu ion tarkibida jami protonlar soni qirqta ekanligini bilamiz qirqta protoni bor ma'lum elementlarning protonlar sonini hisoblasak ya'ni kislorodda protonlar soni sakkizta vodorodniki bitta qo'shsak to'qqizta va gidroksid ion gidroksid iyonidan to'rtta berilgan to'qqizni to'rtga ko'paytirsak demak bu o'ttiz oltita bo'ladi protonlar soni o'ttiz oltita demak element tarkibidagi protonlar to'rtta bo'lishi kerak chunki o'ttiz oltiga to'rtni qo'shsak keyi qirqni beradi protoni to'rtta degani demak tartib raqami to'rt tartib raqami to'rt bo'lgan element bu e, berelli hisoblanadi demak bu b javobga ki, to'g'ri kelyapti b javob to'g'ri